Ketdan-o. Ha, ketyapsiz a? Iye, dachaga ketyapman. Erkak kishimami? Boraman-da. Xolisam boraman, xolisam bormayman. Bormaysiz. Bormaysiz. Boraman dedimmi, boraman. Baqirma, tashqarida oshnalarim turibdi, eshitib qolsa uyataman men. Eshityapsan, uyalaman. Boraman. Xotin, hozir urib qo'yaman, gapga borib kelay deyapman. Bormaysiz, mollarni baqing. Seni kalta yemaguningcha aqling kirmaydi shekilli. E, chiqdingmi? Gap bugun qoldi. E, Andijon shahriga Dubayda olib kelib qo'ydik. Hayda! Snayper! Bo'ldi, ketding. Shuni to'g'ri tushuntirsa tushunaman-u. Rezga anchacha tushuntirish shartmidi? Voy, velosiped qani? Toqqa boramizmi yo restoranga kiramizmi? Hoy, endi bu yog'i o'zizga havola. Dachaga bora qolamiz, a? Syurpriz bo'la qolsin. Ha, bo'ldi. Xotinimmi? Sizni hali xotiningiz ham bormidi? Ha, bor ekanda. Voy, dadasimi? Yaxshi bo'ldi, uyga yetib olaman. Nima qilay? Endi nima qilamiz? Ha, hozir amallayman. Nima qilib yuribsan? Ket, Pas de rime à l'eau de rose, plutôt pro, sève d'écorce. À tous ceux qui me feront un procès, vous les complexes du torse, je vous fais du tort. Propre, amour propre, j'avoue. Sal qolishiga sal qoldi ya.